Nozima, qayerdasan? Salom hammaga. Bugungi sovg'amiz Magic Cityda Nozima ismli qizga bo'ladi. Shaxsan tillachi yigit nomidan shu uzugimizni topshiramiz. Qani, ketdik. Marhamat, yo'qmisizlar? Ismingiz nima? Yulduz. Yulduz. Siznikchi? Nozima bo'lganda shu uzugimizni ko'rishingiz mumkin edi. Mayli, sog' bo'lasizlar. Tillachi yigitga подписка bosib qo'yasizlar. Siz ismingiz nima? Siznikchi? Dildora. Siz ismingiz nima? Ismingiz nima? Sabrina. Siznikchi? Dinara. Mumkinmi, sizni ismingiz nima? Mamuraxon. Siznikchi? Mehribon. Siznikchi? Yulduz. Mani ismim Dildora. Siznikchi? Matluba. Siznikchi? Nigora. Siz ismingiz nima? Nozima ismli qizga shu uzunni подарок qilmoqchimiz. Uzr. Dilafruz. Siznikchi? Ma'suma. Siznikchi? Oysuluv. Siz ismingiz nima? Ismingiz nima? Chehrizoda. Siznikchi? Sarma. Nozima ismli qizlarni topish qiyin bo'lib ketdi. Mana shu skuterimizni qidiramiz endi. Ketdik. Nozima. Ismim Go'zal. Siznikchi? O'zingiz ham go'zal ekan. Sabi. Siznikchi? Nozima degan ismli qizni qidiryapmiz. Siz ismingiz nima edi? Mubina. Mubinami? Ha, yaxshi. Menga bering. Nozima emassiz-ku? Bir minutga mumkinmi? Uzuk yutib olishingiz mumkin. Mayli, uzuk yutib olishingiz mumkin. Bitta savol beramiz. O'ynaysizlarmi? Ismingiz nima? Yo'q, yo'q. Ishtirok etasizlarmi? Bitta savol beraman. Ismingiz nima? O'ynaysizmi? Ismingiz nima? Mumkinmi? Uzuk yutib olishingiz mumkin. Bitta savol beraman, bo'ldi. Ismingiz nima? Как тебя зовут? Leyla. Voy va. Nozima ismli qiz ekanmi deyman-da. Ты не переживай. Решим с ними. Qizlar, bir minutga mumkinmi? Assalomu alaykum. Uzuk yutib olishingiz mumkin. Ismingiz nima? Как зовут? Nora. Oltin. Ismingiz nima? Mira. Siznikchi? Salom. Mumkinmi? Uzuk yutib olishingiz mumkin. Bitta savol beraman, bo'ldi. Ismingiz nima? Marjona. Siznikchi? Feruza. Sizni ismingiz nima? Nurzoda. Sizni ismingiz nima? Mubina. Mubinami? Qizlar, bir minutga mumkinmi? Uzuk yutib olishingiz mumkin. Bitta savol beramiz, bo'ldi. Ismingiz nima? Yasmina. Siznikchi? Lili. Nozima bo'lganda mana shu uzugimizni sizlarga bermoqchi edim. Mayli, sog' bo'lasizlar. Tillachi yigitga подписка bosib qo'yasizlar. Sog' bo'lasizlar. Nozimalarni topish judayam qiyin bo'lyapti. Shartni o'zgartiramiz. Nozima degan ismni topolmadi. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshtalamiz Donuziki o'ynaymiz. Mayli. Kim yutsa, mana shu uzugimizni berib yuboramiz. Bo'ladimi? Давай. Zon, zon, zeki. Voy. Nasib qilgan ekan-ku, qarang, kelinglar, o'ynaylik, tushiraylik. Voy, ana singlim yutdilar. Toting, bitta imkoniyat beramiz. Shu singlingizga bitta imkoniyat beramiz. Kelinglar, birga bir o'ynaylik, давай. Bitta o'ynaylik, qarang, давай. Bir, ikki, uch, давай. Kelinglar, o'ynaylik, don zeki. Давай. Don, don, zeki. Voy, mana nasib qilmagan ekan, deysizlar. Ana shu uzugimizni berdik. Qarang, bu uzugimizni sizga, bu uzugimizni idishi sizga. Tillachi yigitga подписка bosib qo'yasizlar, bosmagan bo'lsanglar. Haqqoniy akam o'ynamiz, endi Nozima ismli qizlarni topolmadi. Nozima ismli qizlar defitsit bo'ladi, opam, xafa bo'lmaysiz. O'ynaylar, lekin menga nasib qilmadi. Ikki martalab, uch martalab imkoniyat berdi shu qizga. Chorsu Gold magaziningizga kelsanglar, tillachi yigitga подписка bosib qo'yasizlar, mabodo bossangiz, скидка ni kattasini sizga qilib beraman inshaalloh. Mana, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kanalimiz o'z egasini topdi. Keyingi kontentlarimiz yana ham qiziqroq bo'lishini xohlaysizlarmi? Unda kommentariyaga o'z fikringizni yozib ketinglar. Keyingi safar uchrashguncha sog' bo'lasizlar.